Bitta voqea hech qachon esimdan chiqmaydi-da. Bir qiz bola tanishim bo'lardi. Bir kun jahlim chiqib turganda o'sha qiz telefon qilib qoldi. Ichimdagi bor alamimni undan oldim. Baqirib tashladim, gapirmagan gapim qolmadi. Bechora nima qilishini bilmasdan indamay telefonni o'chirdi. Orada ozgina vaqt o'tgandan keyin uzr so'rash uchun unga telefon qildim va u telefonni ko'tarishi bilan: "Iltimos, uzr so'ramang, men sizni o'z akamdek hurmat qilaman. O'g'il bolani g'ururi mening xafaligimdan ancha ustun turadi. Ozgina yig'lasam, o'tib ketadi. O'zi ayb o'zimda, jahlingiz chiqqan vaqtda telefon qilmasligim kerak edi", dedi-da, sekingina jilmayib qo'ydi. Shunda ham uzr so'radimu, lekin o'sha kundan boshlab u qizga bo'lgan hurmatim 100 ga ko'tarildi. Aynan mana shunaqa qizlarga uylangan yigitlar, men ishonch bilan aytaman, qirollardek yashaydi. Anavi jahli chiqqanda yoki urushganda baqirib, so'kib tashlaydigan Gargamelga kiradigan bo'lsak, unaqa qizdan hech qachon yaxshi xotin chiqmaydi. To'ydan keyin o'zgarar deb umid qilmang.